Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi yangilangan JK modelimiz keldi. Dizaynga o'zlaring baho beringlar. Ajoyib LED faralar bilan kechqurun chiroyli yoritib beradi, xudo xolasa. Balonlari 16 saka diskalik. Mana дуга li varianti. Ancha baquvvat ekan дуга lari. Xo'p, akkumulyatori 5 ta 20 amperlik, motor miya 500 vatt. 6 soat, 7 soat zaryad oladi. Bitta zaryadda 50-65 kilometr yurib beraveradi, xudo xolasa. Ya'ni bitta yangilangan varianti, ya'ni NFC kaliti ham bor. Shu orqali ham yoqib o'chirsa bo'ladi. Парковка knopkalari bor. Uchta скор dan iborat, signal, поворот. Arqa tormozi жидкость lik, oldi колодка lik. Komplektida mana боковой bor. Keyin yangilangan smart зарядный bor. Bu зарядный bilan tezroq zaryad qilish imkoni ham bor akkumulyatorda. Hop, komplektida yana kaskasi bor va plashi bor. Hamma kalitlari ikkita ikkita zapasi bilan. Pultlari ham bor, pult bilan ham zavod qilsa bo'ladi. Hop, поворот lari хрустальный поворот dan va chiroyli поворот lardan chiqdi. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xolasa, manzilimiz o'sha Sergeli, Xonoboddamiz. Chiroyli narxlarda qilib berishga harakat qilamiz, inshaalloh.